Hammaga hello bo'lib, buncha sizlar bilan yana o'sha Asilbek. Bugungi kunda biza крыса lar videodan ko'rdinglar shekilli, ha? Ko'rganinglardek bo'ldi. Biza bugun tualetda лут qilib, tualetda, короче, kuchayishimiz kerak. Tualetda лут qilib, tualetda aptekalarni olib, o'sha yerda kuchayib, keyin bu yoqda otishmaga chiqishimiz kerak. Bu yoqda olganlarimiz umuman hisobga o'tmaydi. Qani unday bo'lsa, hammaga ha aytgancha bo'ldi. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishinglar esingdan chiqmasin. Chunki o'tgan videomiz juda ham ko'p ko'rilibdi. Ko'p gapirmasdan videoga let's go. Tushadigan joyimizni topib olishimiz kerak bo'ldi. Xo'sh, bu samolyot maniki emas, har doimgidek. Короче, biza tushadigan joy Crab Grass. Crab Grass нормальный da, chunki yaqinroq, а так endi chidasa bo'ladi. Crab Grassga tushib, лут qilib, короче, hozir ko'ramiz. Tushishga qaranglar, вообще ideal. Oho, ana bizni birinchi оружие manbayimiz. Bu yerdan nima chiqar ekan? Короче, дробовик chiqsa edi. И дробовик. Ye, бля, дробовик bo'ldi. Ko'rdinglarmi? Вообще, ko'p, вообще, вообще. Yana bitta tualet kerak bizga. O'sha tualetlardan уже narsalarni topib, короче, kuchayib olishimiz kerak bo'ldi. Xo'sh, bu yerdan UMP chiqsa, like bosasizlar. Qaranglar. Endi like bosinglar UMP. Rostdan ham aytgan narsam chiqyapti-da. Endi bitta odam chiqsa bo'ldi. Otishsiz, otishsa ideal вообще. Qani bitta odam bizaga, bitta odam bersa чётко. И ana yerda chap tarafda. И ana. Hop, bayroq ko'tarib olgan. Xo'sh, и o'lmadi bo'ldi. Ничего себе, ko't o'lmadi. Mana, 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 mana. Endi Crab Grassga qarata olg'a. Xo'sh. Чё-то oyoq izi chiqyapti. Buni nuqib добить qilib tashlaylik. Xo'sh, dang, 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 dang. И voy, bola qanaqa qilib? Cho'tidan boru. Qanday? Eh, mayli, boshidan boshlaymiz unda. Let's go. Yana shu tualet. Mana bu yerda bitta крыса ni o'ldirdim hozir. Xo'sh, bu yerdan нормальный narsa topish kerak. Оружие kerak bizga, оружие. Xo'sh, bola. Uh, taxuyadan shu ани-бани qilachatamiz va kishing qiladi hozir. Xo'sh, mana SLR. SLRimiz bor. Boshqa оружие yo'qmi? Boshqa оружие yo'q. Ани-бани olib kiramiz. Tars, turs. G'irch g'irch. Ey, ko't kelishiga qaranglar. Hop, nega нормально kelyapti? Bu ham tualet missiyasini olyapti ekan. Yi. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, hop, to'xtaymiz shu yerda oqshom tango. U, yetamiz bo'lar. Ha, nerdan otyapti? Orqadan ham otyapti. Mashina minib sur. Osh, блядь. Men ey, mashina mingandan foyda yo'q. Shu yerga tush, o'lsam yo'qolib ketaman. Ichana gir, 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 gir. Hop, ichana gir, gir, gir. Ertaga ham olish mumkin emas. Akamni tashlab o'tir, o'tir, o'sha yerda qarab o'tiramiz, короче. Kelama, kelinma, go'tlar. Ana kerak go't. Hop, bolalar. Gelmayacak bu. Xo'p, X ni bosib qo'yib, shunday etib, olmaydi o'ynatib berib bu yerda o'zi olish mumkin emasda. Chunki bu yer event. Biza tualetda missiyamiz bor edi. Odam tushdi yana. Oh, unda ikki yetimak. O, yetimak bolasi. Ana, ichana tualetga kerak. Buni o'ldiramiz. Ona. Birov killina ketdi. Topish kerak edi. Endi buni o'ldirish kerak. Ma. Bayroqni ketgan edi. Endi boshqasini o'ldirish kerak valloh. Bergin o'ldirish kerak. Qani, go. Ot, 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 ot. Ona. Bilmaydi, nazamat. Zaylok. Qaytadan o'ynaymiz. Nereye tushamiz? Oho, ina tushadigan tualet ham topib oldik elimizda. Ina, ho, Skarl. E, зато biza yo'q, tashlaman buni. Зато buni qo'lima qo'yapman. Tualetga kiraman, papkadan tashlab, o'zim papkadan olaman. Yi, tualetdan. Me. Chunki men buni banna лут etganim yo'q, samolyotda o'zi berdi. Endi shuni inobatga olish kerak, bolalar. Havo. Up up kelisha qaranglar. Dukku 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 dukku. Bundagi tualetga borib kiramiz. Бля, пинг пиздец bo'lyapti, bolalar. Ilashtirmanglar. Xo'p, bu yerdagi vajlarni, дробовик larni olamiz, orqaga bir qarab qo'yamiz, undagi tualetga borish kerak. Shu tualetda чё-то ko'nglim yomon ketib turaman. Shu tualetga boring qani, ko'rik. Nauchka ekan. Hi hi. Нормальный narsa. Men uchun UMP chiqsa, like bosasizlar, bolalar. UMP chiqsa, like bosasizlar. Hop, ochamiz. Oo, nima dedim men, bolalar, nima dedim? Точно aytgan yerimda chiqibdi-ku, aytgan yerimda. Shuning uchun like bosib qo'yinglar endi, ey. Like arziydi-ku. O'sh. Biz o'tamiz buni. Qana, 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 kim bu? Nerda otishyaptilar mendan so'roqsiz? O, yetmak opti. Qoch, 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 yashin, yashin. Ha, qana, topinglar men buni. Ko'rish kerak buni nerdaligini. O. O, ey, sal qayt. Gördüm bu yetim aka bolasini. Hozir yopaman buni, go'tini pishiraman buni. Качай, братчики, qoch, chetroqda o'ynasan, bor, bor, arrakda o'yna, bila prissilma yo'g'iga. Shuni залог da bitiraylik. Bir ikkilari nesib tashlamasan chopib ko'tla. U top 1 odamga o'xshayman. Agar top 1 odam bo'lsam, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki 50 obunachidan keyin stream boshlaymiz. Eptichga o'liklar keyfini jonini chiqarib. Orqadan ham paqa-paqa ketib yotdi. Bu yondagilar ham hozir qonini ichamiz. Qani bu go'tlar? Ko'rdim bu. U ko'tak. Ey, o'lib ketdi. Go'ti bu залог. Talay yo'lgan lalaku bilet. Залог. Залог dedik-ku. Yana bir odam bo'lmagan shu yerda. Yana bir odam o'ldirish kerak, cho'tadim. Ichim qisib tutdi meni, buni qo'yiq. Hech kim ko'rmaydi lekin. От души bu yondan ham otishib qo'yib buni ham natish kerak. Go'tni pishirish kerak. Bilet, nima qo'rqamayapman, прицел yo'q axir. Hop, hop, ye, ye, ye. Ana, ana, qochma, qochma. Ana, ana. Eningni. So'kib. Uzr, bolalar. Залог. Qana bu, qana bu, qana bu. Hop. Qana bu go'ti. O'shandan bir ko'ti kachardi. Mana ham yopish kerak. Крыса likni yomon aytibmiz, bolalar. Mening крыса yo'q axir bu yerda. Shunda endi meni bundan keyin Livik крыса si deb ham aytaveringlar. Hech etmaydi. Крыса degani bu savob ish. Крыса chilik ham oson emas, bolalar. Qiyin. Hop, hop, otamiz, otamiz, otamiz. Крыса chilik ham ko'rdingizmi, meni otish ham qiyin axir. Крыса bo'lib. Yetimaga bolasini o'ldirish kerak. Mana bu yoqda ekan. Hop. Go'ti yeysi yana qarab yotir. Ey, uzr, uzr. Agar oilasining davrasida bir odamlar bo'lsa, uzr, men ko'rmang, kuzatmasligingizni maslahat beraman. Kuzatinglardan bo'sh yerda kuzatinglar. Hop, buni ko'tarib, лут ini olib boshqa yerga olib borish kerak. Лут ini ko'tarik, qanavi go'tini. Qana лут i. Hop. Ine. Наушник da ko'ringlar mani, bolalar. Hop, ketdik. Ey, baby lakisi, ala pida pi. Ey, duray lalaku. Dur, dur, shu o'tiringlar. Tashlab buni otamiz bu go'ti. Hop, ketib qoldi. Залог. Залог, bolalar. Залог. Ketsa ketar. Лут i ko'tar. Shu tualetga boraylik bir amallab, shu tualetda лут atish kerak. 6 odam qoldi. Top 1 bizaniki, bolalar, xudo xolasa. Hop, billa otishmang during. U, qo'yish kerak. Voy, voy. Hozir men u, qoch, qoch, qoch. Hozir men net tashlamadim bular. Kulishaqat. Buni bu yerga qo'yamiz. Hop, patron, toshamiz. Nima chiqadi? Oho, meni jonim bor edi. Hammasini olish kerak. 5 odam qoldi, bola, 5 odam. 3 odam qoldi, voy voy. Oyam yopib tashladilar hammasi bir-birini. Yetim aka bolasini o'ldirish kerak. Qonasan? Hop, qochishini qarama. Mana, mana, mana. Elashtirmanglar, bolalar, 60 FPS, ham telefonni память i 64 lik, video qolishi ham qotar telefon. Shuning uchun maksimal harakat qilibman. O'ldirdik. Bitta, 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 bitta. Yaxshi, залог. Bitta ko'raylik. 3 odam qoldi, 3 odam. Hech etmaydi. Ana. Ana. Qani endi u bergi birisi. Birebir qoldik один на один. Top 1 meniki. Zona menda. За zonaga atir. Hozir mazasini qochiraman buni. Hop. Ina, ko'ringlar qochishni. Top 1 meniki. Короче, obuna bo'linglar aytganimning. Qani, hop, o'ynasan kerak bo'lsa, ey, botlar bo'lmaysizlar, haykalni qo'yamiz, chiqamiz. Короче, вообще zo'r. Necha plyus beradi? 50 plyus beradi гарант. Voy, точно aytibman axir. Voy, бля. MVP bizaniki. Короче, hammaga meni kuzatganligi uchun от души rahmat. Albatta videoga like bosib qo'yinglar, bolalar. Agarda mana ERP olib berish niyati borlar, o'sha oydiga 67 dan tashlab berib turinglar agar puli ko'plab bo'lsa. Puli yo'qlarga maslahat bermayman. Endi baribir ERP olaman o'zim ham. Endi baribir tashlab bersangizlar вообще zo'r bo'lar edi. Короче, yana bir kimlarda shunday challengelar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga от души yozib qo'yinglar. Chunki men challengelarni bajaraman. Hammaga xayr, shu yergacha ko'rganlar uchun от души rahmat. Yuzi solish shart emas. Agar saladonlar bo'lsa, saq qo'yaveringlar. Bye bye, ciao, kakao. Sizlar bilan Asilbek bo'ldi.